Sof savdodan yangi nima olsam, xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15% gacha bor, uchtasi birdalik, italiyanki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va red jenshin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Benlax mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'ladi. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali, oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Ozdirish uchun Chorni Pantera, Fadzor, Valsini, Bobbi mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz muxlis. Ukraina Rossiyadagi raketa bazasiga zarba bergani aytilmoqda. Ukraina qurolli kuchlari 21 sentyabr kuni Tver viloyatiga dron hujumi uyushtirdi. Ukraina dronlari Tarapetsdan 20 km janubda joylashgan Oktyabrskiy qishlog'i yaqinidagi obyektga hujum qildi. Sun'iy yo'ldoshdan olingan tasvirlarga ko'ra obyektda yong'in chiqqan. Voqea fonida janubda joylashgan Stara Taruba temir yo'l vokzalini evakuatsiya qilish haqida xabar berildi. Bir nechta yo'lovchi poyezdlari bekor qilindi, qolganlari muqobil yo'nalish bo'ylab jo'natildi. Rossiya mudofaa vazirligi kecha tunda havo hujumidan mudofaa tizimlari Ukraina qurolli kuchlarining 3 ta uchuvchisiz samolyotini urib tushirganini xabar qildi. Siyosatchi va harbiy ekspert Oleg Tsarev Ukraina qurolli kuchlari Rossiyaning Tver viloyatidagi yadroviy inshootiga hujum qilish mumkinligini istisno etmadi. Tver viloyati avvaliga mudofaa vazirligidan bu haqida hech qanday ma'lumot yo'q edi, ammo kecha tunda harbiy qismga hujum uyushtirilganiga o'xshaydi. Hozirda M9 Baltic avtomagistralining bir qismi butunlay to'sib qo'yilgan. Ukraina kanallari harbiy qismda shayton kabi yadro kalakalar bilan raketalar shay holatga ekanligini haqidagi nazariyani tarqatmoqda. Agar shunday bo'lsa, Kiyev bu haqida bo'lgan bo'lsa, demak, bu jiddiy eskalatsiya. Bizning taraf hozircha nima bo'lgan izoh bermadi, biroq avtomagistral to'sib qo'yilgan deb yozdi u. Siyosatchilar Sergey Markov ham Ukraina qurolli kuchlari obyektiga yadroviy raketalar bilan hujum qilmoqchi bo'lgan deb hisoblaydi.